Samarqand viloyati Pastarqom tumani hududida 2020-yil 2-yanvar kuni soat 12:45 larda mashinist 49 yoshli ismi-sharifi qisqartirilgan MA boshqaruvidagi 0113 sonli yo'lovchi poyezdi Buxoro mintaqaviy temir yo'l uzeliga qarashli Marokand Gumbaz bekatlari oralig'idagi 3745 km 7-chi bekatida harakatlanib ketayotgan vaqtida temir yo'lni belgilanmagan joydan kesib o'tmoqchi bo'lgan piyoda 40 yoshli XU'ni urib yuborganligi oqibatida fuqaro hodisa joyida vafot etgan. Bu haqda Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti axborot xizmati xabar bergan. Mazkur holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda va hodisa sabablari o'rganilmoqda, deyiladi xabarda.